Baxt nima? Baxtni ko'pchilik har xil tushunadi. Ya'ni hammani dunyo qarashi har xil bo'lgani uchun baxt hamma uchun individual hisoblanadi. Lekin baxtni ham o'ziga yarasha formulalari bor. Ko'pchilik aytadi, "Mana pulim bor bo'lsa baxtli bo'laman, uyim, yashaydigan joyim bor bo'lsa baxtli bo'laman, kimdir turmush o'rtog'im bor bo'lsa, kimdir farzandim bor bo'lsa baxtli bo'laman" deydi. Kimdir esa ishim bor bo'lsa. Baxt hamma uchun har xil narsa. Lekin bir o'ylab ko'ring, puli borlar ham baxtsiz. Ya'ni tashqi tarafdan baxtli ko'rinadi, lekin ichidan to'kilib ketgan. Katta lavozimlarda ishlaydi-yu, lekin qalbida xotirjamlik yo'q. Farzandlari bor-u, boshqa tarafdan qiynalgan. Shuning uchun ham aynan baxtni formulasini psixologlar, dunyo psixologlari yaratishgan. Baxtni formulasi quyidagicha. Sizni daromadingiz yaxshi bo'lsa, sog'ligingiz joyida bo'lsa, farzandlaringiz bor bo'lsa, sevgi bor bo'lsa va munosabatlaringiz yaxshi bo'lsa. Aynan mana shu jihatdan har taraflama yaxshi bo'lsangiz, siz o'zingizni xotirjam, baxtli his qila olasiz.